qurbonlik qonini avvalgi qatrasi yerga tushmay turib, Alloh taolo o'sha oilani kimning nomidan qurbonlik qilinyapti? Butun oilaning nomidan qurbonlik qilinyapti. Yo falon bir kishining nomidan qurbonlik qilinyapti. Yoki qoramol bo'lsa 7 kishining, 7 ta oilaning nomidan qurbonlik qilinyapti. Butun oilani qurbonlikning qoni yerga tushmay turib Alloh taolo gunohlarini kechirib yuboradi. Ikkinchi masala bor. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytayaptilar, qurbonlik mollarimizni biz ulug'laylik. Ya'ni qanday? Yaxshirog'ini so'yaylik, kasalini so'ymaylik, cho'log'ini so'ymaylik, fazilatlirog'ini so'yaylik. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytadilar, azimu zahayakum fa innaha ala sirati matayakum. Qurbonliklaringizni kattaroq qilinglar, baquvvatroq qilinglar, yaxshirog'ini qilinglar. Chunki u sirot ko'prigidan o'tishliklaringiz uchun ozuqa bo'ladi. Demak, so'yilgan qurbonlik dunyoda so'yiladi. Go'shti kimgadir, boshi kimgadir, oyoqlari kimgadir va so'yiladi va yeyiladi. Sirot ko'prigida hisob kitob qilinayotgan vaqtda dunyoda qanday edi? Shoxlari, sochlari, junlari holat qanaqa edi? Mana shu holatda kelib Sirot ko'prigidan o'tayotgan vaqtda bizga guvohlik beradi. Ya Robbi, qurbonlik hayiti kuni, qurbonlik vaqtida bu meni so'ygandi. Men buni shafoat qilaman deydi. Va dunyoda biz qanday ko'ryapmiz uni? Junlarini ichda, tolalarini ichda. Mana shu tolalar, sochlar adadi va miqdoricha Alloh taolo savoblarimizni ziyoda qiladi. Demak, biz so'yayotgan qurbonlikning butun umum ma'noda manfaati biz o'zimiz uchun. Go'shti ham o'zimiz uchun, qoni ham, po'sti ham, yegulik o'laroq, ihson o'laroq, savob o'laroq butun umum barcha manfaati o'zimiz uchun. Shuning uchun bu sunnatga, bu amallarga, bu vojib narsaga har bir mu'min banda ergashmoqligi va Alloh taolodan fazilat so'ramoqligi kerak. Allohu akbar, Allohu akbar, la ilaha illalloh vallohu akbar, Allohu akbar va lillahil hamd.